Ko'pchilik yillar davomida bosh og'rig'ini davolaydi, quloqdagi shovqinga ko'nikadi, tez charchash, umumiy holsizlikni oddiy charchoq deb qabul qiladi. Ammo muammo boshda ham, quloqda ham emas. Muammoning asl sababi bo'yin o'mirtqasida bo'lishi mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Men Jo'rayev Jamshid, vrach travmatolog, ortoped kinezologman. Bugungi videoda bo'yin o'mirtqasi osteoxondrozi va grijasi haqida gaplashamiz. Xo'sh, bo'yin o'mirtqasi osteoxondrozi nega paydo bo'ladi? Bo'yin o'mirtqasi osteoxondrozi kelib chiqishiga asosiy sabab bo'yinda yopib turgan mushaklar, oldi guruh, yon guruh, orqa guruh mushaklari doimiy ravishda напряженный harakat bo'lganda, asabiylashganingizda yoki ko'proq telefon o'ynaganingizda, o'tirganingizda ko'proq sizni harakatingizga bog'liq bo'ladi. Bu holatda o'mirtqalar atrofidagi mushaklar to'liq напряженный, nagruska holatiga tushadi. Endi bu yerda qanaqa jarayon ketadi? Bo'yin o'mirtqalari oziqlanishi kerak. Bo'yin o'mirtqalarining o'zini xususiy qon tomirlari bo'lmaydi. Bo'yin o'mirtqalari mushakdan osmos bosim yordamida oziqani so'rib oziqlanishi kerak. Agarda o'sha o'mirtqani yopib turgan mushaklarda tonus yuqori bo'lsa, spazm holati, tirishgan holatga o'tib qolganda mushaklar oziqani qon aylanishi yaxshi bo'lmaganligi natijasida umurtqaga o'tkazib bera olmaydi. Bu yerda osmos bosim yo'qoladi. Natijada yillar davomida sekinlik bilan osteoxondroz rivojlanib, umurtqalar oziqlanishi buzilib, suyaklarda minerallash buzilib ketadi. Suyaklarda minerallash buzilgandan keyingi etapda umurtqalar orasidagi disklar suvsizlanib, grija holati paydo bo'lishi mumkin. Chunki bu yerda suvsizlangandan keyin amortizatsiya xususiyati yo'qoladi. Umurtqalar minerallashi buzilgandan keyin osteoxondrozdan keyingi etapda sizda grija holati chiqishi mumkin. Doimiy ravishda напряженный turgan umurtqalar orasidagi disklarda suvsizlanishi natijasida sizda grijalar kelib chiqadi. Grijani kelib chiqishiga sabablar osteoxondroz, umurtqaning noto'g'ri taqsimlanishi, o'tirganda turganda qad qomati buzilishi, noto'g'ri harakat oqibatida umurtqalar joylashgan qatorida nestabillik kuzatilib, yuk noto'g'ri taqsimlanishi hisobiga umurtqalar orasidagi disklarda grija chiqib ketishi mumkin. Bo'yin osteoxondroz bo'lganda sizda qanaqa klinik simptomlar paydo bo'ladi? Bu klinik simptomlar xuddi kasallik misolida rivojlanadi. Bemorlarni ko'pincha chalg'itib qo'yishi mumkin. Bulardan birozida ko'z xiralashadi va quloqda shovqin, qisman shovqin bo'lishi mumkin. Bosh og'riydi, doimiy bosh og'riydi, davleniya ko'tarilib tushish holati, bosh og'riganda bo'yinda orqa qismidagi ensa sohadagi mushaklar qotish holati kuzatiladi. Bu narsa yillar davomida davom etib ketadi. Umumiy holsizlik, tanada charchash hissi, uxlaganingizda, ertalab uyg'onganingizda umumiy boyagi uyquga to'ymagan holatda uyg'onasiz. Tanada tortish hissi paydo bo'ladi. Natijada bu kun sayin davom etib ketaveradi. 1 yil, 2 yil, 3 yil, 5 yil o'tadi. Bo'yin o'mirtqalari atrofidagi mushaklar to'liq charchagandan keyingi holatda ko'krak o'mirtqalariga nagruska tushadi. Ko'krak o'mirtqalaridan keyin sizda ko'krak atrofidagi mushaklarda sanchiq, yurak sohasida sanchiq holati kuzatiladi. Yana bitta asosiy belgilardan uchoqli nervda, yuzda traynishni nervida muammo bo'ladi. Xuddi sizda belingizda grija chiqib, sidalishni nervda qisib qolgandek, traynishni nervda ham spazmlar paydo bo'ladi. Yuzda bir tarafida og'riqlar berib boshlaydi. Bu holatda to'lig'icha o'sha bo'yin osteoxondrozi va grijasini davolamasangiz, simptomlarni davolash bilan bo'yin o'mirtqasi osteoxondrozini to'lig'icha lechina qilib keta olmaysiz. Quloqda shovqin bo'lishining sabablari, bo'yin o'mirtqasi osteoxondrozida quloqdagi shovqinning asosiy sababi bo'yin o'mirtqasining atrofidagi mushaklarda to'liq spazm holatiga o'tib, sonniy arteriyani qisib qo'yadi. Sonniy arteriya qisilgandan keyin bosh og'rig'i paydo bo'ladi. Ya'ni dissirkulyatorniy ensefalopatiya ham rivojlanishi mumkin boshda, chunki qon tomiri yetishmovchiligi, kislorod, gemoglobin kam yetib borishi natijasida boshda qon aylanishi to'lig'icha buziladi. Sonniy arteriya doimiy spazmda turishi natijasida quloqda shovqinlar, ko'proq asabiylashgan holatingizda, charchagan holatingizda, bo'yin o'mirtqalari qotgan holatda, bo'yin o'mirtqalari atrofidagi mushaklar qotgan holatda quloqdagi shovqin borgan sari kuchayib borishi mumkin. Bo'yin grijasi va osteoxondrozida butun tanada muammo boshlanadi. Nafaqat boshda, balki butun tanada
muammolar boshlanadi. Ba'zi kasallarda shunaqaki, agar chap tarafga grija chiqadigan bo'lsa, bo'yin o'mirtqasi chap tarafida grija bo'ladigan bo'lsa, tanani to'liq chap tarafida muammolar paydo bo'ladi. Sababi bo'yin asosiy organ. Agar bo'yinda qanaqadir qisilish muammo bo'ladigan bo'lsa, bir tarafda, o'sha chap tarafda bo'ladigan bo'lsa, chap tarafda traynishi nervda muammo, chap tarafda quloqda shovqin, chap qo'lda og'riq, butun tana chapda muammolar ko'payib boradi. Borgan sari o'sha tarafda, chap tarafdagi muammolar kuchayib, mushaklar zaiflashganligi sayin sizning chap tarafingizda tizzada muammolar boshlanadi, belni chap qismi, chap taraf og'riydi, sonchonoq bo'g'imida ham muammolar boshlanishi mumkin. Agar sizda ham hozirgi yuqorida sanab o'tgan simptomlar kuzatilgan bo'lsa, bo'yin o'mirtqasini tekshirtirib, bo'yin o'mirtqasidagi kasallikni, osteoxondroz va grijani tuzatishni tavsiya etaman. Yuqoridagi kasalliklardan aziyat cheksangiz, ekranda ko'rsatilgan nomerlarga MRT xulosasini tashlasangiz, onlayn konsultatsiya berib o'tamiz. Men bilan tibbiy bilimlaringizni oshirishni istasangiz, keyingi videolarni kuzatishni davom eting va kanalga obuna bo'ling.